Hajga boray. Katta-kichik, yosh-qari borib keldi. Allohimni uyini ko'rib keldi. Haj amallarini ado etib sunnat qildi. Yagona iltimosim hajga boray, Allohim. Uyim, joyim, bolam, chaqam ro'zg'or dedim. Kiyim-kechak, pul, boylik kifor dedim. Tugamaydi yumushlarim, xasta bo'ldim. Yurib qolsam oyog'imda boray dedim. Yagona iltimosim hajga boray, Allohim. Aka-singlim Ka'batullohga borib keldi. Dadam qilgan amallarni ado qildi. Yuzlaridan to'kiladi go'yo zarlar. Jigarlarim menga shifo so'rab keldi. Bir bor iltimosim hajga boray, Allohim. Haj safarga borgani imkonim bor. Doim bekor o'tiraman, ko'p vaqtim bor. Allohim nazar solgil, senga iloji bor. Havas qildim hojilarga. Og'zim to'la ilm-u namozim bor. Nazar solgin iltimos hajga boray, Allohim. Berilgan umrimni yarmini yashab o'tdim. Kuch boricha o'zim uchun sajda qildim. Musulmonga sunnatligini yana bildim. Yig'lab siqtab o'tiraman shifo so'rab. Oyog'ida yurganlarga yana qarab. Birdan bir armonim hajga boray, Allohim. Ota-onam ruhlari madad qiladi. Xo'jayinim ham meni e'zoz qiladi. Yeganim oldimda, yemaganim arqamda. Shukr deyman hamisha hajga boray, Allohim.